Man qilganda bo'ylab o'tgan bo'lsanglar kerak. Man qilmadim. Mana bam shogird qildilar. Siz qayerdan keldingiz? Ha, Yunusobod, Toshkent. Toshkentda Yunusobodda ishlaydilar. Отработка topshiryaptilar. Bir martagina ko'rsatuvdim, lekin manikidan ham chiroyli qilib chiqardilar. Manikidan ham superstar qilib chiqardilar. Malajes. 10 baho qo'ydim men, 10 baho qo'ydim. Men biz effect makiyajlarini ham ko'rsataman. Sochlarini o'zining rangi ham rosa shikarmi, yana ham ko'rsatib bergan. Prichoskani. Mana makiyajlari. Juda ham chiroyli. Juda toza, akkuratni. Joyimiz yo'qda, joyimiz qolmagan bo'lmasa biz olib qolardik bu masterni. Zo'r master. Ismingiz nima siz? Madina moy shogirdimlar. Отработкалары вообще классный. 5 eng oxirgi baho 10 bo'lsa, shuni 10 ni qo'yardim men. Malajes mana. Juda ham shokolad. Men sal anu yulduzchalar qilib olaman, lekin ishoninglar, juda ham chiroyli. Butun daje masterlarimiz aylanib o'rgilyapti, bitta aylanib ketyapti bu anaqaga ishga. Juda ham moz отработка topshiradigan masterlar, asarlarim, shogirdlarim, hammalarni yaxshi ko'raman. Abdushi yaxshi ko'raman. Mana shunaqa qo'ygim keladi. Zo'r va shu qo'li gul ekan lekin deb Abdushi qo'ygim keladi. Отработка ishlarini kutaman. Mana shunaqa qo'yib bergim keladi. Iltimos, mana shunaqa отработка topshiringlar. Qaranglar, o'zingizlarni ham havasingizga keladi. Ishni tozaligiga. Shokoladka mani ishim deb qo'ygim rosa kelyapti. O'g'irlagim kelyapti desam. Zo'r. Shukr. Malajes. Sertifikat bermayman desam. Ichim qoralik ketdi.